Assalamu alaykum hörmətli televizor köýçüler. Dünya Uyghur qurultayı tor televiziyəsi күнділік xəvərlər пируграммасына xoş geldinglar. Mən Hidayət Musacan. Tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlərimizin təfsilatıda bolsun. Dünya Uyghur qurultayının London işxanası bilan Erkin Tibet Cəmiyyəti birlikdə Çinjuanggo çəklənsin degan şuar ostida bir ijtimoiy taratqu səfərbərlikni başlatıb, Angliya Tashqi ishlar ministerligidan Sharq Turkiston va Tibetdagi zulmning bosh ijrochisi. Shundaqli jazo lagerlarining bosh jinoyatchisi bo'lgan Çinjuanggoning Angliyaga kirishini cheklashni talab qildi. Ular ijtimoiy taratqularda cheklash murojaatnomasi e'lon qilgandan boshqa yana Uyg'ur va Tibetlarni bostirgan Çinjuanggo Angliyada qarshi e'linmaydi. Angliya Çinjuanggoni cheklash harakatiga o'tishi kerak. Çinjuanggo cheklansin degan lozungini Londondagi avtobus bekatlarining e'lon taxtalariga, ko'ch-ko'ylardagi tamlarga chaplagan. Ular e'lon qilgan o'rtaq murojaatnomada Çinjuanggoning Tibet va Sharq Turkiston xalqi ustidan elib borgan jinoiy qilmishlari tafsiliy bayon qilinish bilan birga, Angliya hukumatidan Çinjuanggoning yillardan beri Uyg'ur va Tibetlar uchirgan ziyonkashliklarning mas'uliyatini surishtirish talab qilgan. Shundaqli Çinjuanggoni xalqaroliq kishilik huquqni dafsanni qiluvchilarni jazolash tizimligiga kirgizilish bilan to'xtab qolmay, balki yana uning haqiqiy jazolanishi uchun amaliy harakatga o'tishga chaqirilgan. Dünya Uyghur qurultayı London ishxonasining mudiri Rahima Mahmud xonim bu vaqtda qilgan so'zida zulmga uchrayotgan ikki millatning zulmga birlikda taqobil turishga otlanganligini ta'kidlab, mundaq dedi. Çinjuanggo 5 yil Tibetda zulm yurgizdi. Tibetda yurgizgan siyosatlarini hozir Uyg'urlarga ishiltiyotdi. Çinjuanggoning ziyonkashligiga uchirgan va uchrayotgan ikki millat uni javobgarlikka tortish uchun billa harakatga o'tdik. Rahima xonim so'zida yana Çinjuanggoni cheklash faoliyatining faqatli simvollik ma'niga ega bir ish emasligini, bir jallodni dunyo xalqining to'nib kelishining nihoyatda muhim ekanligini ta'kidladi. Çinjuanggoni cheklash faoliyatining tashviqotsin ko'rinishida Uyg'ur Tibet faoliyatchilar mundaq deydi. Biz uni hozir javobgarlikka tortmasak, dunyoga nima deymiz? Boshda Tibet, hozir Sharq Turkiston, keyingisi qayer bo'ladi? Uning ismini esinglarda ching tutinglar. Uning ismi Çinjuanggo. Ma'lum bo'lishicha 2020-yili Angliya Tashqi ishlar ministri Dominic Raab xalqaro kishilik huquqni dafsanda qiluvchi hokimiyatlarni jazolash tizimligiga turg'izgan ekan. Bu jazolash tizimi bo'yicha insonlarning yashash huquqiga daxli tarz qilgan, ularni qiyin qistoqqa olgan va majburiy emgakka solgan shaxslarga sayohat cheklamasi qo'yiladi ekan va ularning chet ellardagi mol-mulki to'g'natiladi ekan. Uyg'ur va Tibet tashkilotlari Çinjuanggoning yuqorida tilga ilingan o'lchamlarning hammasiga tushadiganligini, shunga Angliya hukumatidan Çinjuanggoni cheklash qarori chiqarishini talab qilgan. Angliya hukumatini Beijingning Uyg'ur va Tibetlarga qaratilgan kishilik huquq dafsandichiligiga sherik bo'lmaslikka chaqirgan. Çinjuanggo 1955-yili Xitoyning Xinan o'lkasida tug'ilgan. Ilgari Xitoy Kompartiyasi tarafidan Tibet avtonom rayonining partikom sekretarligiga tayinlanib, Tibetda yuqori besimlik bostirish siyosatini sinab qilgan. 2016-yili avgustda u atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik partikomning sekretarligiga tayinlanib, Xi Jinpingning yo'l yo'riqi bilan tarixda misli ko'rilmagan zo'r tutqunlikka to'r yoygan va rayonda Uyg'urlarni asos qilgan, millionlagan yerlik xalqlarni lagerlarga qamagan. Amerika hukumati bu yil Çinjuanggoni o'z ichiga olgan Xitoyning Sharq Turkistondagi bir qancha nafar yuqori darajalik amaldoriga jazo e'lon qilgan edi. Bir qancha kundan buyon Xitoy bilan Avstraliya o'rtasidagi diplomatik surgilish avjiga chiqib, axborot sohasining qiziq temasiga aylandi. Buningga Xitoy diplomatining ijtimoiy taratqularda e'lon qilgan bir o'sak so'zi va saxta surati sabab bo'lgan. 27-noyabr Xitoy Tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi Zhao Lijian Twitter'dagi xususiy hisobida "Men Avstraliya askarlarining Afg'oniston fuqarolari va mahbuslarini o'ltirganligidan hayron qoldim. Biz bu qilmishni qattiq ayblaymiz va ularning javobgarligini surishtirishini talab qilamiz" deb yozgan. Uning bu yozmasi dastlabda anchibek diqqat qo'zg'amagan. Biroq Zhao Lijian 30-noyabr kuni yuqorqi abzasni qayta e'lon qilib, uning ostiga bir suratni qo'shib choplagan. Suratda Avstraliya bayrog'i ustida bir Avstraliya askarining bir dona qo'zini quchoqlab turgan kichik afg'on bolaning giliga pichoq surayotgan ko'rinishi ko'rsatilgan. Avstraliya bosh ministri Scott Morrison 30-noyabr kuni Xitoy hukumatidan kechirim so'rashni talab qilib, Beijing bu yerginishlik suratni tarqatishdan qattiq nomus qilishi lozim edi degan. Biroq Xitoy Tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi Hua Chunying 11-oyning 30-kuni bu vaqtda muxbirlarning savollariga javob berganda, Avstraliya askarlari Afg'onistonda gunohsiz insonlarni o'ldirdi degan. Avstraliya askarlarining Afg'onistonda gunohsiz insonlarni o'ldirganlik masalasi nerdan paydo bo'ldi? Yaqinda Avstraliya davlat mudofaa ministrligi 2009-yildan 2013-yilgacha Afg'onistonda vazifa o'tagan alohida askariy qismlari ustidan tekshirish elib berib, 13 nafar Avstraliya askarining 39 nafar afg'on fuqarosi va mahbuslarini o'ldirganlik delosini aniqlab, 27-noyabr bir doklad e'lon qilgan.
Dokladda bu askarlarning vazifa o'tash jarayonida xatolashganligi, navbatda vazifasidan qoldirilib chora ko'rishga yo'llanganligi ta'kidlangan. Xitoy diplomatlari mana bu dokladni tutqu qilib olib, Avstraliyaning yuziga qora surtishni boshlagan. Buningga yolg'on suratlarni qo'shib e'lon qilib, ijtimoiy taratqularda zo'r g'ulg'ula qo'zg'agan. Xitoy diplomatlarining bu uyatsizlarcha bayonlari g'arb ellarining va kishilik huquq tashkilotlarining qattiq noroziligini qo'zg'adi. Ular undaqda Xitoycha. Xitoy o'zining qanchalik begunoh fuqarolarini o'ldirdi. Hozir jazo lagerlarida yana qanchalik Uyg'urlarni o'ldiryotdi. Bularni nemishqa tilga olmaydi degandek savollarni qo'yishga boshladi. Xitoy hukumatı Avstraliya bilan bo'lgan surkilishlari sababli oldingi haftadan boshlab Avstraliyadan import qiladigan oshliq, qo'li go'shi va uzum horiqi qatorliq mahsulotlarga cheklama qo'yishga boshlagan hamda bojni o'stirib 212% ga chiqargan. Avstraliya hukumatı bu ikki davlatning savdo kelishimiga xilof degan. Chet ellik kuzatuvchilarning qarashicha, Avstraliya bilan Xitoy o'rtasidagi to'qinishga sababchi bo'lgan aslo omillar tuvandikicha. Birinchi, Avstraliya hukumatı 2019-yilda koronavirusning Xitoydan paydo bo'lganligini ilgari surib, virusning manbasi Xitoy, virus paydo bo'lgan Wuhanda tekshirish ilib berish lozim degan tashabbusni o'ttirg'a qo'ygan. Bu tashabbus Xitoyning qattiq jiniga tekkan. Ikkinchi, Avstraliya hukumatı oxirgi bir qancha yildan buyon Xitoyning Avstraliyaga mablag' selishiga qarshi turgan. Xitoyning mablag' selish yo'li bilan Avstraliyani o'ziga beqindirish maqsadiga yetishiga yo'l qo'ymagan. Uchinchi, Avstraliya hukumatı Uyg'urlar masalasiga hamda Hong Kong, Tayvan masalalariga bevosita aralashib, xalqaroda Xitoyga nisbatan yomon ta'sir paydo qilgan. To'rtinchi, Avstraliya hukumatı Xitoyning bir balvoq bir yo'l planiga to'salg'u bo'lgan. Bu planga qo'shilmagan, uningga qarata shubhalarni ochiq o'ttirg'a qo'ygan hamda qarshi chiqqan. Beshinchi, Avstraliya hukumatı Huawei'ni rad qilib, 5G tor iqimining Avstraliyadan yer elishiga yo'l qo'ymagan. 6. Avstraliyadagi strategiyalik siyosat instituti Sharq Turkistondagi Xitoyning jazo lagerlari to'g'risida uzluksiz doklad e'lon qilib, Xitoyning xalqarodagi obrazini zo'r darajada sundirgan. 7. Avstraliya harbiy sohada Amerika, Hindiston, Yaponiyalar bilan birlashib, ko'p qitim manevrga qatnashgan hamda bu davlatlar bilan Xitoyga qarshi Osiyo NATOsi qurishning tashabbuskorlaridan biri bo'lgan. Xitoy hukumatining o'rinlashtirishi bo'yicha 30 noyabrdan e'tiboran butun Sharq Turkiston miqyosida boshlatilgan atalmish asosiy qonun tashviqot haftaligi faoliyati chet ellik kuzatuvchilarning gumonini qo'zg'amoqda. Atalmish Şinjan gazetining 1-dekabrdagi xabarda aytilishicha, bu qitimqi atalmish asosiy qonun tashviqot haftaligi har qaysi shaharlardan eng chet yezi qishloqlargacha bo'lgan joylardagi barliq idoralar, maktablar, mahallalar, korxonalar va masjidlarda o'tkaziladi ekan. Buningda mushu temini cho'rdigan turli faoliyatlar orqali asosiy qonun engi, davlat engi, shundaqli Jonxo millati o'rtaq gavdasini tan ilish engi qatorliqlarni o'stirish maqsad qilinadi ekan. Holbuki yaqinqi yillardan buyon Sharq Turkistonda Xitoy asosiy qonunida belgilangan Uyg'urlarning barliq haqlari, jumladan o'z til yoziqini qo'llanish erkinligi, diniy e'tiqod erkinligi deganlarning butunlay bekor qilinganligi. Bu haqlarni ijro qilish haqida so'z qilgan Uyg'ur ziyolisi Ilhom To'xtining davlatni parchalash va bo'lgunchilik qilish bilan ayblanib muddatsiz qamoqqa hukm qilinganligidek ko'plagan asosiy qonunga xilof qilmishlarning yuz berganligi. Bu xil asosiy qonunga xiloflik qilish qilmishini Xitoy hukumatining bosh bo'lib ijro qilayotganligi haqida nurg'un xabarlar o'ttirg'a chiqqan edi. Amdilikda Xitoy hukumatining bir o'rilibla asosiy qonunni tashviq qilish haqida vazxonlik qilishidan chet ellik kuzatuvchilar bakma hayronlik his qilmoqda. CNN agentligining 1-dekabrda e'lon qilgan zo'r hajmli tekshirish doklati Xitoy hukumatining haqiqatanmi tojisimon virusning tarqalishi to'g'risidagi uchurlarni burmilab, dunyoga yolg'on ma'lumot yetkazganligini isbotlab chiqdi. Bu doklad muxbirlarning naq maydon tekshirishi hamda Xitoy hukumatining oshkora bo'lib ketgan ishki hujjatlari asosida tayyorlangan. Uningda ko'rsatilishicha tojisimon virusi Wuhanda shiddat bilan yamarayotganda Xitoy hukumati virusdan yuqumlanganlarning sonini g'arazlik holda azaytib ma'lum qilgan. Bunun bilan nurg'un kishilar bu virusni unchalik qo'rqinchli emas ekan deb o'ylab qolgan. Ya'ni kelib virus dastlab bayqalgan vaqtlarda yuqumdorlarni tekshirish natijasi 23 kunda chiqadiganligi. Ya'ni kelib tekshirish bosqichida og'ir xatolik bo'lish sababidan virus bilan yuqumlanib bo'lgan nurg'un kishilar virus yo'q deb diagnoz qo'yilgan. Axloqiy tuyg'uning kamchiligi va byurokratlik sababidan virus haqida mayli Xitoyning o'zida yoki xalqaro jamoatga hech qanday ogohlantirish berish imkoni bo'lmagan. Bunun bilan hukumat virusning tarqalganligi haqida rasmiy uqtirish chiqarg'ichi bo'lgan bir necha oy oraliqda virus to'sqinsiz tarqalayvergan. Bu qitimqi dokladda naql keltirilgan Xitoyning ishki hujjatlari nurg'unlagan hukumat tarmoqlarining amaliyotda virusning ahvoli haqida xeyli burunli ma'lumotlar ekanligini, ammo munosabatlik o'rinlarning buyrug'i bo'yicha bu xabarlarni besib qo'yganligini oshkora qilgan.
2019 yılı 1 dekabr günü Wuhan şəhərində tacısimon virusu bilan yuqumlanğan tunji bemorga diagnoz qoyulğan bolup, bunun aşkarı bolışı neçə aydan keyin əməlgə aşqan. Xitoyning energiya ambari deb atalıyotgan Sharq Turkistondan yaqinda yana 500 million tonnalık yuqori sifatlik neft va tabiiy gaz zapisi bayqalgan bo'lib, Xitoy axborotlari buni bas-basda xabar qilgan. Yer shari vaqti gazetining 30 noyabrdagi xabarda aytilishicha, bu qitim bayqalgan zo'r neftlik Jonxor o'ymonligining sharqiy qismida bo'lib, taxminan 2000 kvadrat kilometr doirada ekan. Xitoy neft qazish atrotlari navbatda sinoq tariqasida qazishni boshlab bo'lib, Xitoy mutaxassislari pat yaqinda umumyuzlik qazishning boshlanadiganligini bildirgan. Xitoy hukumatining aytishicha, Jonxor o'ymonligining umumiy neft gaz zapisi 12 milliard tonnaga yaqin bo'lib, buning 3dan biri aniqlanib bo'lgan ekan. Holbuki chet ellik bir qism Uyg'urshunoslar uzundan buyon Uyg'urlarni oltin tovoqliq tilamchilar, ya'ni oltin tuproqqa dasab turib devoni bo'lishga majbur bo'lganlar degan shaklda tasvirlab kelmoqda. Bu hol Sharq Turkistondagi yer osti va yer usti boyliqlar har kuni million tonnalab Xitoy o'lkalariga to'shilsa-mu, yerlik Uyg'urlarning yanada Xitoy bo'yicha eng nomra xalq bo'lib kelayotganligidek reallikka qaratilgan. Xitoy doiralari Sharq Turkistonda aqliy iqtidorli tok soati orqali fuqarolarning kundalik harakatini nazorat qilishga boshlagan. Doiralar hozirga qadar Sharq Turkistonda 10 millionga yaqin tok ishlatguchi obodga bu xil aqliy iqtidorli tok soati o'rinlashtirib bo'lgan. Kuzatuvchilarning bildirishicha, mazkur aqliy iqtidorli tok soati obodlarning tok sarfiyotiga doir sonliq uchurlarni analiz qilib, tok sarfiyotidagi benormallikni aloqador o'rinlarga inkos qiladi ekan. Bu asbob tok ishlatguchi obodlarni kontrol qilish, ko'p sonliq ma'lumot yetkazish shakli bilan qo'sh yo'nalishlik sonliq ma'lumot aloqasi qatorliq ko'p xil aqliy iqtidorga ega ekan. Shinxo agentligining bildirishicha, hozirga qadar Sharq Turkistondagi 9 million 980 ming 160 obodga bu asbob o'rinlashtirilib bo'lgan. Kuzatuvchilar aqliy iqtidorli tok soati Xitoyning Sharq Turkistonda qurgan digital nazorat sistemasining bir parchasi ekanligini ilgari surmoqda. Kishilik huquq tashkilotlarining qayd qilishicha, Xitoy doiralari 2017-yili boshlangan cho'ng tutqunda kishilarning ishlatgan tok, su, gaz sarfiyoti, yemak-ichmak va kundilik turmush sarfiyotidagi benormal deb qaralgan iste'mol miqdoriga qarab tutqun qilib, so'roq qilgan yoki lager va turmalarga qamagan ekan. Yaqinda Kanadaning Cho'lpon to'ri e'lon qilgan bir maqolada Kanadadagi Uyg'urlarning o'z vatanidagi chekidan oshgan zulm va irqiy qirg'inchilikni Kanada hukumati va fuqarolarga anglatish uchun tirishayotganligi, ammo ko'zlangan unumga texi erishilmayotganligi bayon qilingan. Maqolada Kanadada yashayotgan 2000 dan ko'p Uyg'ur jamoatining hozirmi vatandagi qarindoshlaridan ansirash, Xitoy hukumatining Uyg'urlarga ziyonkashlik qilishdan qo'rqish ichida yashayotganligi alohida tilga ilingan bo'lib, garchi Kanada hukumati Uyg'urlar duch kelgan krizisni irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishda muhim qadam bosgan bo'lsa-mu, Xitoyga amaliy harakat qo'llanishga kelganda ostilab qolgan. Maqolada Kanadaning Vancouver shahrida yashayotgan bir Uyg'ur ayolning hikoyasi bayon qilingan bo'lib, 3 yildan buyon uning vatandagi qarindoshlari bilan ko'rishamayotganligi, ularni o'ylab har vaqt qo'rqinch va ansizlik ichida yashaydiganligi, bundaq hissiyotni boshqa insonlarga tushuntirib bo'lolmayotganligi, vatanda bo'layotgan qabih zulmning irqiy qirg'inchilik ekanligidek faktlar shuncha aniq tursa-mu, Xitoyning qarshiligi va yolg'onchiligi tufaylidan bu da'voning ko'zlangan nishonga yetmayotganligi nuqtaliq yo'ritib berilgan. Maqolada ziyorat qilingan Uyg'ur ayol Kanadada Xitoyning besimining yanada kuchli ekanligini, ko'chalarda Xitoyga qarshi yolg'iz kishilik namoyish o'tkazib qolsa oshkora qarshilikqa uchraydiganligini aytgan. Uning bildirishicha, u Kanada hukumatiga to'xtamay xat yozgan. Ba'zi xatlariga javob kelgan bo'lsa-mu, ko'pinchisi javobsiz qolgan. Noma'lum kishilar telefonda uningga tahdid silib, Xitoydagi ishlar to'g'riliq hech nima demasligini, agar yana Xitoyga qarshi so'z harakatda bo'lib qolsa beshiga balo yog'diganligini aytgan. U muxbirga bularni bayon qilgandan keyin Kanada hukumatining biz Uyg'urlarga zada qanchalik ko'ngil biladiganligini bak bilgum ba. Hukumatning Xitoyga qanchalik chora tadbir qo'llana oladiganligini ko'rib boqqum ba degan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyyi to'r televiziyasining YouTube sahifasi 14 noyabr kuni to'r cho'moqchilarining hujumiga uchrab taqilib qoldi va sahifamizdagi programmalarning mutlaq ko'p qismi o'chirib etildi. Növbətdə Dünya Uyghur qurultiyyi YouTube şirketi bilan aloqalashib o'zining sahifasini qaytadan asliga keltirish va bu voqeaning tegitekini aniqlash uchun jiddiy harakat olib bormoqda. Şoňa sahifamiz asliga kelganga qadar programmalarimizni Dünya Uyghur qurultiyining Facebook sahifasidan va YouTube kanalida ochilgan bu vaqtliq sahifasidan ko'ra olasizlar. Aziz ko'rinmanlar, yuqorida Dünya Uyghur qurultiyyi to'r televiziyasining күндىلىك xəvərlər proqrammasini diqqətinizə sunduq. Keyin qitimliq programmamizda ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.